Hozirda mijozlari Tracker mashinasini olib qoldik. Xudo xohlasa, bu mashinamizga Nexia 7 millionda qilib beryapmiz. E'tibor beringlar. Original. Xudo xohlasa, chiroyli qoraytirib, сезонный archali gulidan чётко qilib, o'zini kimgadir ballonlar kerak bo'lsa, yap yangi Goodyear ballonni olib qolyapmiz. Xudo xohlasa, chiroyli qilib taqib beryapmiz. Установка xizmat монтировка lari har doimgi tekin bo'lyapti. Kimga shunaqa ballonlar kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqarasizlar. Bu chiqarilgan ballonni ham xudo xohlasa sotamiz. Arzon narxlarda. Mo'ljalimiz Bunyodkor qurilish mollari to'g'risida Ballon Center Asaka. Ballon Center mijozlari yana bir Gentra mashinasi olib qoldik. Bu mashinamizga 195 ga 60 R15 ballon taqib beryapmiz. E'tibor beringlar, mashinamizni bu taqilayotgan ballonimiz 25-yilgi 25 haftada chiqarilgan. Xudo xohlasa, diska zashasi bor, Gentraga 195 ga 60 размер dan boshqasi bekan. Uchinchi pozitsiyalariga kimga shunaqa sifatli ballonlar kerak bo'lsa, arzon narxda bemalol aloqaga chiqib olasiz. Telefon nomerlar qoldiramiz. Xudo xohlasa. Kelaverasizda, Ballon Center Asaka ishlab turibmiz. Mo'ljalimiz Bunyodkor qurilish mollari to'g'risida. Xohlasa, zo'r bo'lib qoraytirib, xizmat балансировка установка sini tekin qilib berdik. Akkumulyator ham qo'yib berdik mashinamizga. Ulug'bek, yoqdimi? Menga qarang, ey Ulug'bek, narx navosi yaxshimi? Tavsiya qilasizmi ish qilib?